O'sha suvingdan quyib yubor. Manimcha, bu sani oshqozoningga yangilik bo'ladi-yu. Hayot o'tirish mana shunaqa bo'ladi. O'tgan safar uyingga chaqirding, yarmimiz kirdik, yarmimiz tashqarida turdik. Sochingni qara o'sib ketganini. 3-4 so'm beraymi? Oldirib olasanmi? Bolalar, bilaman. Hozir sizlarni oranglarda man ortiqcha deyman. To'g'ri, ozgina ishim orqaga tortib qolgan, lekin nima qilay, sizlarni ko'rgani kelaman, sizlardan boshqa hech kimim yo'q. Sahib, qurbim yetgan joyga chaqiraman deb, man ham boradigan joyimiz o'sha 2 metr joyga, to'g'rimi bolalar? Mani kechirasizlar. Hoy do'stim, ayt, nega holing parishon?